Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari va Buxoro Uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz. Bugun hafta kuniga juma, 2021 yilning 12 noyabr kuni. Bugungi video roligimiz Buxoro viloyat Jondor tuman Dalmondagi juma mol bozoridan bo'lyapti. Video roliklarimiz ma'qul bo'lsa, yoqsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Barchalaringizga juma ayyomi muborak bo'lsin deb boshladik, xudo xolasa. Sigirlardan boshladik, xudo xolasa. Bolasi buqacha, birinchi qorin tug'ishi. Sigirimiz bo'g'izmasligi aniq emas. Nech litr sutiga? 4 litr. 4 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan bolasi anchagina yirikroq bo'lib qolgan mana. Narxini qancha aytamiz? 9,5 million so'm. Bozor bergani qancha bo'ldi? 8. Demak 8 million so'mga berilmagan ona bola sigirlarimizdan. Bolasi anchagina yirikroq, e'tibordani zo'rroq, demak qaymoq yaxshiroq sigirlarimizdan. Birinchi qorin. Bor mu telefonu var? Yok, aka bozoruzu versin. Mana sigirimiz orqasidan ko'rinishi. 4 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizda. Keyingi ona bola sigirimiz ikkinchi qorin tug'ishi bolasi buqacha. Mana ikkinchi qorin tug'ishi bolasi buqacha. Suti nech litr ekan? 5 litr, 6 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizda mana. İkinci qorin tug'ishi bolasi buqacha mana. E'tibordan o'rtacha. Narxini qancha aytamiz? 8 million. 8 million bozor bergani ham bo'ldimi? 7 million. Demak 7 million so'mga berilmayapti. Aytilishi 8 million so'm, bozor bergani 7 million so'm. 5 litr ustiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan mesni paroda sigirlarimiz har qanday dehqon bozorlarimizga bu. Bormi telefon nomer? Ishatmaysiz. Bozoringizni bersin aka. Demak keyingisi bug'uz sigirlarga qiziquvchi akalarimizga bu 1,25 chiqib qoladigan sigirlarimizdan 8 oylik bug'uzmi? 8 oylik bug'uz. Birinchi qoringa 8 oylik bug'uz. Narxini qancha aytamiz? 72. 7 million 200 ming so'm narx aytilibdi. Bozor bergani ham bo'ldimi? Ha. Qancha bo'ldi? 700. Demak 6 million 700 ming so'm bozor narx bergan. Mana sigirimiz uzoqdan ko'rinishi mana. 6 million 700 ming so'm bozor narx bergan, berilmagan. Ozgina qo'shilsa beriladi. Ha. Bormi telefon nomeringiz? Ha. Ayting nomer. 93lik. 452 0287 telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. 8 oylik birinchi qoringa 8 oylik bo'g'iz variantida mana. Keyingisi qisir sigirlarimizdan anchagina e'tibordani yaxshiroq, anchagina bo'ydor sigirlarimizdan olaparoqda sigirlarga qiziquvchi akalarimizga mana. Qisir sigirlarimizdan 8 million so'm narx aytilib, nechta qorin tuqqan? 4 qorin tuqqan. 4 qorin tuqqan 8 million so'm narx aytilibdi hozirda. 7 litr sut beradi. Hozirda 6 litr 7 litr suti ham bor. Demak 6 litr 7 litr hozirda suti ham bor sigirimizni. Bitta ro'z o'rni aniq tepib tebratadi mana shu sigirimiz demak. Bormi telefon nomer? Telefon nomer bormi? Qoldiramizmi? Böyle kalır şart mı? Aka bozorlarınızı versin. Demek ki yenge ona bola sigirimiz. Birinci korun tuğuşu, bolacası 10 ucunca. Bolacası 10 ucunca. Sütü neç litre yıka? 5 litre. 5 litre sütüge garanti bulan belirlediğin sigirlerimiz. Demek yılın nartları ancakını yok olarak soğuşa kolay olarak veren sigirlerimizden. Birinci korun tuğuşu bana. Bolasını et badanı zor. Demek kaymak uyaksır o sigirlerimizden. 8 milyon so'm narx aytilibdi. Bozor bergani qancha bo'ldi? 7 72 gacha. 7 million 200 ming so'mgacha. Demak 7 million 200 ming so'mgacha bozor narx bergan mana sigirimizga demak berilmagan. Birinchi qorin tug'ishi bolachasi buni o'zincha. Bormi telefon nomeringiz? Ha. Ayting nomer. 99lik. 570. 570 70 10. 70 10. Telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi. Mana sigirimiz uzoqdan ko'rinishi mana. Keyingi ona bola sigirimiz hamyon bo'lgan sigirlarga qiziquvchi akalarimizga. Bolachasi qunovjincha. Qunovjincha nechinchi qorin? 6-chi qorin. 6-chi qorin tug'ishi. 6-chi qorin tug'ishi suti nech litr ekan? 5 litr bormi? Mana yetlari. To'q bir to'xtaymi, unmayo. Aha. Demak qishov yo'q, tepmaydi sigirimiz. 5 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan mana. Boqsa sutini ko'paytiradigan mesni paroda sigirlarimizdan. Narxini qancha aytamiz? 9 million kam bor. 9 million so'm kami bor. Bozor bergani ham bo'ldimi? Qancha? 34. Demak 6 million so'm bozor narx bergan, berilmagan mana shuna bola sigirimiz. 6 million so'mga berilmagan, ozgina qo'shilsa beriladi. Xo'sh, telefon nomeri ayting. 99. 99lik. 961 961 5929 5929. Demak qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Mana sigirimiz uzoqdan ko'rinishi mana. Bo'yi basti 1 1,20 1,22 atrofiga chiqib qoladigan sigirlarimizda mana.
Kinga ona bola sigirimiz 8.5 million so'm narx aytilayotgan ajagina sifatli variant sigirlarimizdan bu. Mesni paroda sigirlarimizdan bolasi bu qachonmi? Qachon? E'tibordaningiz zo'r mana uni bolasi pachka bo'lib qolgan. Demak, qaymog'i yaxshiroq sigirlarimiz. Xo'sh, sutunachi litr ekan. Mana yildan. 6 litr suti bor. 6 litr suti bor. Ikkinchi qorin tug'ishi bolachasi bu qacha? Bozor bergani qancha bo'ldi bunga? Qancha so'rayaptilar? 7 so'radilar, 68, 6.5. Xo'sh, 6.5 million so'mdan 7 million so'mgacha bozor narx bergan, demak berilmagan. Ozgina qo'shilsa beriladi, shunaymi? Yo'q, sal ko'proqmi? Xo'sh, telefon nomer bormi? Ayting. Qo'llaramizmi? 90lik. 299-14-61. Demak qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Mana sigirimiz uzoqroqdan ko'rinishdi. Ikkinchi qorin tug'ishi bolasi bu qacha? Kinga onas bola sigirlarimizdan 8 million so'm narx aytilibdi. Bolasi 13-chi. Nechinchi qorin? Nechinchi qorin? 3-chi qorin. Suti nechi litr? Sigirimiz e'tibordan zo'rroq mana bu. 7 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan mana yelinlar. 7 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan mana. Mana orqasidan ko'rinishi e'tibordan zo'rroq sigirlarimizdan. Demak, bu yubasi 1.25 bo'ladi mana sigirimizda mana. Bolachasi 13-chi. Qancha aytaman dedingiz? 8 million. Bozor bergani ham bo'ldimi? Yo'q, bo'lmadi. Hozircha narx berilmagan. Demak, akamiz hozir kelgan, hozircha bozor sigirimizga bozor o'zi narx bermagan. Telefon nomer bormi? Telefon nomer bormi? Ayting nomer. 99lik. 405 4347. Telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi mana bolachasi. Ona bola sigirimiz 9 million so'm narx aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan bolasi 13-chi o'ziga teng bo'lib qolgan qarama. Nechinchi qorin ekan? Birinchi qorin. Demak, birinchi qorin tug'ishi suti nechi litr? Mana yillar. 3 litr. 3 litr hozirda suti bor. Demak, birinchi qoringa 3 litr, ikkinchi, uchinchi qoringa anchagina sutini ko'paltiradigan mesni paroda sigirlarimiz. Bo'yi 1.22 atrofiga chiqib qoladi. Narxini qancha dedingiz? 9.5 million so'm. Bozor bergani ham bo'ldimi? Bozor qancha? Ha, savdosi qancha bo'ldi? 7.5 million so'm. Demak, bozor narx bergan, berilmagan ona bola sigirlarimizdan. Bormi telefon nomerlaringiz? Telefon nomer. Aka, bozorlaringizni bersin. Kinga ona bola sigirimiz 7.5 million so'm narx aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan bolachasi 13-chi, nechinchi qorin? 3-chi qorin. Suti nechi litr? 5 litr. Demak 5 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan mana yelin narxlari anchagina yuqoriroq, mana yo'q anchagina soqishga qulayroq bo'lgan sigirlarimizdan boqsa sutini ko'paltiradigan mesni paroda sigirlarimizdan mana yo'q mana. Narxi 7.5. Bozor bergani qancha bo'ldi? 7. Demak 7.5 million so'm narx aytilibdi. Bozor bergani 7 million so'm. 7 million so'mga demak berilmagan ona bola sigirlarimizdan. Bormi telefon nomeringiz? 94lik. 09971 78. Demak qiziquvchilar telefon qilaverasizlar. Sigirimizni o'zi ozgina oriqroq, lekin bolasini e'tibordan zo'rroq. Demak qaymog'i yaxshiroq sigirlarimizdan. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Ona bola sigirimiz anchagina yirikroq variant sigirlarimizdan. Birinchi qorin tug'ishi bolasi 13-chi. Mana sigirimiz uzoqroqdan ko'rinishi. Bo'yi pasti 1.30-1.35 chiqib qoladigan sigirlarimizdan. Suti nechi litr ekan? Mana yillar. 5 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan. Boqsa sutini ko'paltiradigan mesni paroda sigirlarimizdan. Demak, birinchi qoringa 5 litr, uchinchi qoringa haqqoniy sigir ekanligini bildiradi bu sigirlarimiz anchagina sutini ko'paltirib qoladi mana. 10 million so'm narx aytilibdi hozirda mana. Mana bolasini. Bolasi mana shu mana. Bozor qancha narx beradi? Bozor qancha narx beradi? Demak 8 million so'm bozor narx bergan, berilmagan ona bola sigirlarimizdan mana shunisi ham. Anchagina yirikroq variant, birinchi qorin tug'ishi. Bormi telefon nomeri? 90lik. 93lik. 479. 470-42-65. Demak qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Mana sigirimiz orqasidan ko'rinishi mana. Kinga ona bola sigirimiz 6.5 million so'm narx aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan birinchi qorin tug'ishi bolachasi 13-chimi? Bolachasi 13-chi. Sigirimiz bu yubasta keladigan bo'lsak 1.18-1.20 chiqib qoladigan mesni paroda sigirlarimizdan suti nechi litr ekan mana yillar? Yilim ko'rinmaydi-ku. Nechi litr sut beradi? Sut olmaysizlar. Demak faqat bolasidan ortmaydi demak sigirimizni. Bozor qancha narx berdi?
Endi kirdik. Bozor narx bermoqdi. Telefon nomeri bormi? Telefon nomeri bormi? Aka bozorni bersin. Demak, keyingi ona bola sigirimiz. Birinchi qorin tug'ishi Olaparovda sigirlarimizdan bolachasi. Bunovchincha? Bunovchinchami? Buqachami? Bolachasi buqacha. Qarib onasiga teng bo'lib qolgan sigirlarimizni bolasi onasiga teng bo'lib qolgan. Sutunachilar ekan aka. Sutunachilar. 5 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan, Olaparovda sigirlarimizdan mana orqasidan ko'rinishi. Mana yilinlari. Bozor qancha narx beribdi? 6.5. 6.5 million so'm demak bozor narx bergan, berilmagan. Keyingisi u ham sizdanmi? Bu o'zi. Keyingisi bu o'z sigirlarimizdan 8 oylik yo 8.5 million narx edi. 8 oylik bug'iz narxini qancha aytamiz aka? 7.5. Birinchi qoringa 8 oylik bug'iz 7.5 million so'm narx aytilibdi. Bunga bozor qancha narx berdi? Narx bo'lmoqdi o'g'li. Bormi telefon nomer? Yo'q, aka bozoringizni bersin. Xo'sh, demak akamiz telefon nomer bermadilar mana. Bunisi bug'iz varianti, mana bunisi ona bolasi mana.